mamlakatimizda iqtidorli va qobiliyatli o'quvchilarni tanlab olish ularni oliy ta'lim muassasalariga maqsadli tayyorlashni tashkil etish uchun har bir oliy ta'lim muassasasi huzurida akademik litsey ochilib ularning faoliyati yo'lga qo'yildi ichki ishlar organlari xodimlari uchun zarur bo'lgan dastlabki kasbiy bilim yuksak vatanparvarlik va ma'naviy axloqiy fazilatlarni shakllantirish ichki ishlar vazirligi oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun nomzodlarni maqsadli tayyorlash bo'yicha samarali tartibni joriy etish maqsadida respublikamizda mavjud ikkita kollej va o'n ikkita akademik litsey negizida har bir mintaqada bittadan jami o'n to'rtta ichki ishlar vazirligining akademik litseylari tashkil etildi jumladan qoraqalpoq davlat universiteti qoshidagi ikkinchi sonli nukus akademik litsey negizida ichki ishlar vazirligi qoraqalpoq akademik litseyi andijon mashinasozlik instituti qoshidagi akademik litsey negizida ichki ishlar vazirligi andijon akademik litseyi buxoro davlat universiteti qoshidagi to'rtinchi sonli akademik litsey negizida ichki ishlar vazirligi buxoro akademik litseyi jizzax pedagogik instituti qoshidagi ikkinchi sonli akademik litsey negizida ichki ishlar vazirligi jizzax akademik litseyi qarshi iqtisodiyot instituti koşudaki... qoshidagi ikkinchi sonli akademik litsey negizida ichki ishlar vazirligi qashqadaryo akademik litseyi navoiy axborot va elektron sanoat kasb hunar kolleji negizida ichki ishlar vazirligi navoiy akademik litseyi namangan davlat universiteti qoshidagi ikkinchi sonli akademik litsey negizida ne ichki ishlar vazirligi namangan akademik litseyi samarqand davlat xorijiy tillar instituti qoshidagi akademik litsey negizida ichki ishlar vazirligi samarqand akademik litseya. guliston davlat universiteti qoshidagi 4 sonli akademik litsey negizida ichki ishlar vazirligi sirdaryo akademik litseya. termiz davlat universiteti qoshidagi 5 sonli jarqo'rg'on akademik litsey negizida ichki ishlar vazirligi surxondaryo akademik litseya. o'zbekiston davlat jahon tillari universiteti qoshidagi uchtepa akademik litsey negizida ichki ishlar vazirligi 1 sonli toshkent akademik litseyi qo'rg'on xizmatlar sohasi va iqtisodiyot kasb hunar kolleji negizida ichki ishlar vazirligi 2 sonli toshkent akademik litseyi farg'ona politexnika instituti qoshidagi 3 sonli akademik litsey negizida ichki ishlar vazirligi farg'ona akademik litseyi urganch davlat universiteti qoshidagi 3 sonli akademik litsey negizida ichki ishlar vazirligi xorazm akademik litseyi tashkil etildi litseylarga kirish istagini bildirgan o'quvchilar hududiy ichki ishlar boshqarmalari qoraqalpog'iston respublikasi ichki ishlar vazirligi toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining kadrlar boshqarmalariga ariza bilan murojaat qiladilar litseyga kirish imtihonlari 3 ta bosqichda amalga oshiriladi birinchi bosqichda dastlabki tanlov ikkinchi bosqich maxsus professional tanlov va uchinchi bosqich test sinovlarini o'tkazish orqali amalga oshiriladi birinchi bosqichda nomzodlar tomonidan taqdim etilgan hujjatlarni o'rganish ular bilan dastlabki yakka tartibdagi suhbat o'tkazish nomzodlarning individual psixologik xususiyatlarini o'rganish va tibbiy komissiyadan o'tkazish tadbirlari o'tkaziladi dastlabki tanlash tadbirlari yakuniga ko'ra nomzodlarning keyingi -ki bosqichda ishtirok etish yoki ishtirok etmaslik to'g'risidagi xulosa beriladi ikkinchi bosqichda nomzodlarning orfografika soatxonlik darajasi o'rganiladi ularning jismoniy tayyorgarlik darajasi o'rganiladi va ular <laughs> bilan yakka tartibdagi yakuniy suhbat tadbirlari o'tkaziladi uchinchi bosqichda nomzodlar o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasi davlat test markazi tomonidan qabul qilinadigan test sinovlarida ishtirok etadi test sinovlari umumta'lim fanlari bo'yicha davlat test markazi tomonidan tasdiqlangan fanlar bo'yicha amalga oshiriladi ichki ishlar vazirligi akademik litseylarning o'quv metodik jarayonni muvofiqlashtirish ularga amaliy jihatdan va axborot resurslari orqali ko'maklashish akademiya tomonidan ularning faoliyatiga rahbarlik qilish va nazoratni tashkil etish tashkiliy kadrlar va moddiy texnik bazasini mustahkamlash hamda hududiy ichki ishlar organlari bilan hamkorlikni ta'minlash esa ichki ishlar vazirligi kadrlar bosh boshqarmasi tomonidan amalga oshiriladi ichki ishlar vazirligi yong'in xavfsizligi institutiga va harbiy texnika institutiga o'qishga kirishda ichki ishlar vazirligi akademik litseylarining bitiruvchilari uchun imtiyozli shartlar belgilandi jumladan ularga test sinovlari davomida to'plash mumkin bo'lgan eng yuqori ballning o'n foizi miqdorida qo'shimcha ball beriladi ichki ishlar vazirligi akademiyasi yong'in xavfsizligi institutiga yoki harbiy texnika institutiga o'qishga kirolmagan ichki ishlar vazirligi akademik litseylarining bitiruvchilari ichki ishlar vaziri tomonidan belgilanadigan tartibda ustunlik asosida ichki ishlar organlari xizmatiga qabul qilinadi ichki ishlar vazirligi akademiyasi kunduzgi ta'lim shakliga o'qishga qabul qilingan kursantlar bepul turar joy oziq ovqat va xizmat kiyim boshi bilan ta'minlanadi yurt ravnaqi va xalq osoyishtaligini ta'minlash uchun beminnat xizmat qilishni o'z oldiga oliy maqsad sifatida qo'ygan vatanparvar va fidoyi o'g'il qizlarimizni ichki ishlar vazirligi akademik litseylariga o'qishga taklif etamiz